Assalomu alaykum, hurmatli talabalar, hurmatli tinglovchilar. Men ismim Irnazarov Akmal Abdullayevich. Birinchi son fakultet va gospital xirurgiya kafedrasi dotsentiman. Bugun sizlar bilan demak portal gipertenziya haqida suhbatlashamiz. Portal gipertenziya ta'rifini beradigan bo'lsak, demak darvoza venasidagi bosimni 200 milimetr suv ustunidan ortiq bo'lgan patologik holat deb ataymiz. Demak, bunga asosiy sabab darvoza venoz sistemasidagi turli to'siqlar bo'lishidir. Demak, normada darvoza venasida bosim 80-150 milimetr suv ustuniga teng. Demak, uni 200 milimetr suv ustunidan oshishi portal gipertenziya deb ataladi. Demak, portal gipertenziyani tipik klinik sindromlari bu taloq kattalashishi, bu qizil o'ngach va meda venalari varikoz kengayishi va ulardan qon ketish, asit bo'lishi va gemoroy va gemoroydan qon ketish belgilari kuzatiladi. Endi har bir kasallikni o'rganganda albatta anatomiyasini biz eslaymiz. Demak, portal vena hosil bo'lishi bu yuqoriga tutquch, pastki tutquch va taloq venalari birlashgan holatda portal venani hosil qiladi va portal vena jigarni ichiga kirib, ikkiga demak bo'linadi. O'ng va chap bo'lak venalariga bo'linadi. Bundan tashqari, demak, mayda venalar chap oshqozon venasi, demak, kindik venalari, albatta bu obliteratsiyaga uchragan bo'ladi. Demak, bu venalar ham, demak, portal venalarni hosil bo'lishida ishtirok etadi. Lekin asosiy, demak, bizda 3 ta vena, bu yana qaytaramiz, taloq venasi, yuqoriga tutquch venasi va pastki tutquch venasi portal venani hosil qiladi. Demak, eslaymiz, demak, portal venadan qon, demak, ingichka va yo'g'on ichakdagi qon, demak, elementlarni so'rgan holatda qon, demak, jigarga qarab yo'naladi. Demak, bundan tashqari jigarni qon aylanishiga keladigan bo'lsak, mana portal veno sistema to'q ko'k rangda belgilangan, mana yana qaytaraman, demak, bu ichakdan va taloqdan olib qon jigarga qarab yo'naladi. Bundan tashqari jigarga arterial qon ham kiradi. Bu 25% taxminan 25% qonni arteriya orqali jigar oladi va jigarni xususiy venasi bor. Qonni chiqib ketishi ham kerak, to'g'rimi? Portal venadan aytuvdik biz, kiradi qon albatta. Demak, jigardan qon chiqib ketishi uchun demak, jigarni xususiy venalar taxminan u ko'pincha 3 dona bo'ladi. Demak, xususiy venalari chiqib, demak, pastki kavak venaga quyiladi. Mana jigarni qon aylanishi shunday. Bundan tashqari jigar portal sistemani yana bir tomoni, yana bir qirrasi va bu kaval sistema bilan anastomoz hosil qilishi yotadi. Demak, bu portakaval anastomozlar. Normada har bir insonda bu portakaval anastomozlar bo'ladi. Bular asosan, demak, mana kindik sohasi, qorin oldi devori sohasidagi portakaval anastomozlar. Bu to'g'ri ichak sohasidagi portakaval anastomozlar. Bu ichak sistemasidagi portakaval anastomozlar. Bu va eng muhimi, demak, mana gastroezofageal sohadagi portakaval anastomozlar va yana bundan tashqari, demak, qorin parda orti sohasida ham portakaval anastomozlar bo'ladi. Bu nima degani? Demak, mana to'q ko'k rangda portal sistema bo'lsa, och ko'k rangda kaval sistema. Demak, mana shu vena porta bilan vena cava inferior va superiorlar orasida bog'liqlik bo'ladi, anastomozlar bo'ladi. Mana shu anastomozlar ma'lum muddatda, ma'lum bir holatda ishga tushadi. Va demak, o'sha qon aylanishida organizmni qon aylanishini yaxshilashda ishtirok etadi.
Demek ki portal hipertenziya klasifikasyası. Portal hipertenziya bu oşa venoz kon akımı blokuge asosan tur turu bo'ladi. Portal hipertenziyani bu jigar usti bloku bilan kechuvchi portal hipertenziya, jigar ichi bloku bilan kechuvchi portal hipertenziya, jigardan tashqari yoki bo'lmasa jigar osti ekstra gepatik deymiz. Blok hisobiga kelib chiquvchi portal gipertenziya va aralash blok hisobiga kelib chiquvchi portal gipertenziya. Endi har birini biz ko'rib chiqamiz. Demak, jigar usti bloki, ya'ni supragepatik blok hisobiga kelib chiquvchi portal gipertenziya. Supragepatik hisobiga kelib chiquvchi portal gipertenziyaning asosiy ikkita sababi bor deymiz. Bu Chiari kasalligi. Chiari kasalligi va Badi Chiari sindrom. Chiari kasalligida demak mana boya aytganimizdek 3ta dedik. Asosan demak 3ta jigar xususiy venalarini tromboflebiti va tromboflebiti hisobiga obliteratsiyasi yuzaga keladida demak jigardan qonni chiqib ketishiga to'siq paydo bo'ladi. Va jigarda demak o'sha qon chiqib ketishini yomonlashishi hisobiga jigar strukturasi o'zgarib, demak portal sistemada blok hosil bo'lib, demak portal sistemasida qon bosimi oshishni boshlaydi. Demak bu Chiari kasalligidir. Bu bundan tashqari demak tug'ma mana shu jigar venalarini atriziyasi, klapan bo'lib qolishi yoki bo'lmasa o'sha demak stenozga uchrab qolgan holatlar ham bo'lishi mumkin. Bu tug'ma kasalliklar hisobiga. Keyingi asosiy sabab bu Badi Chiari sindromi, ya'ni pastki kavak venani yuqoriga ko'tariluvchi trombozi hisobiga mana shu pastki kavak venaga jigar venalarini quyilish qismini obliteratsiyasi, ya'ni yopilishi hisobiga yoki bo'lmasa pastki kavak venasidagi membranoz har xil to'siqlar, tug'ma to'siqlar bo'lishi hisobiga demak mana shu sohada blok hosil bo'ladi-da, yana demak jigarga demak bu ta'sir qilib, demak portal gipertenziyani kelib chiqaradi. Endi kezi kelganda aytish kerak, demak tug'ma venoz patologiyalardan tashqari mana Badi Chiari sindromi ko'pincha ayollarda uchrashi, bu ko'proq o'sha demak kontratseptiv plan ishlatilishi yoki bo'lmasa abortlar qilinishi natijasida demak pastki kavak vena sohasi, ya'ni kichik tas venalari trombozi va ulardagi o'sha infeksiya qo'shilishi va ularni yuqoriga ko'taruvchi trombozga olib kelishi va Badi Chiari sindromigacha olib kelishi demak ko'pincha ayollarda kuzatilgan va ko'proq o'sha kriminal abortlar yoki bo'lmasa o'sha kontratseptiv bilan bog'liqligi adabiyotlarda aytib ketilgan. Endi jigar ichi bloki. Albatta jigar ichi bloki bugun ko'p gaplashadigan demak bu asosiy demak qismi bu ko'proq eng ko'pi bu jigar sirrozi hisobiga kelib chiqadi. Ya'ni o'sha jigardagi muammo hisobiga portal venada qon bosim oshishi. Demak bu mana jigar sirrozi 90% holatlarda sabab bo'ladi. Bundan tashqari jigar o'smalari, jigar parazitar kasalliklari, tug'ma jigar fibroz kasalliklari ham demak o'sha intrahepatik, ya'ni jigar ichi blokiga sabab bo'ladi. Demak bu eng ko'p uchraydigan sabab bu jigar ichi bloki. Keyingisi jigardan tashqarigi blok yoki bo'lmasa jigar osti bloki. Bunda demak portal venani trombozi yoki bo'lmasa boya aytganimizdek portal venada boya aytuvdik, demak jigar venalari anomaliyalar tug'ma. Bu holatda esa portal vena anomaliyalar atriziyasi yoki bo'lmasa klapan hosil bo'lishida gipoplaziyasi hisobiga demak portal venadagi o'sha qon oqimi buzilishi va ularda qon turib qolishi, qon bosimi oshishi va sabab bo'lishi mumkin. Bundan tashqari mana bu soha dedik, jigar osti sohasi
Demek oshqozon osti bezi joylashgan soha oshqozon osti bezini o'sma yoki bo'lmasa yallig'lanish kasalliklarida ham demak mana shu portal venaga muammo kelib chiqadi va demak jigar osti portal gipertenziyaga sabab bo'ladi. Va 4-chi formasi bu aralash forma. Bunda demak ko'proq jigar sirrozi va portal vena trombozi birga kelgan holatda demak mana bu holat ko'p uchraydigan holat demak aralash formasi kelib chiqadi. Mana demak 4 xil forma 4 xil formada portal gipertenziya rivojlanadi. Bundan tashqari demak portal gipertenziya total bo'lishi mumkin va segmentar bo'lishi mumkin. Segmentar portal gipertenziyada faqatgina o'sha taloq venasi, taloq venasi yopilgan bo'ladi va pastki va yuqoriga tutquch venalari ochilgan holatda bo'ladi. Demak, bu portal gipertenziyani ko'rinishi. Endi patogenezi, sababi, demak, portal gipertenziya bo'lishiga sabab nima sabab? Demak, biz 90% buni uje gaplashib bo'ldik. Yana bir qaytaramiz. Demak, portal gipertenziyaga sabab bo'ladi. Demak, bu portal yo'lni dagi o'sha qon oqimini blok. Boya aytganimizdek, jigar ichi, jigar usti, jigar osti va aralash bloklar portal yo'lni ga to'sqinlik qiladida va qon bosim portal sistemada oshishni boshlaydi. Va boya ko'rsatgan, demak, portokaval anastomozlarimiz demak, endi ishga kirishadi va dastlabki etaplarda bu albatta yaxshi. Demak, qon tepaga keta olmaganligi natijasida, demak, mana bu gastroezofageal anastomozlar orqali yoki bo'lmasa, demak, qorin parda orti sohasi anastomozlari yoki mana to'g'ri ichak anastomozlari orqali qon oqishni boshlaydi. Lekin bu ma'lum muddat, qon oqgandan keyin, demak, bu portokaval anastomozlarni asosiy demak bizaga gastroezofageal anastomoz qiziqtiradi. Demak, bularni demak normada tomir devori ingichkaligi yoki bo'lmasa tomirlarni bu joydagi nozikligi hisobiga ektaziyalar bo'lib, plebiktaziyalar bo'lib, ya'ni kengayib ketib, tomirlar keyinchalik yorilishiga va u yerlarda qon ketishiga olib keladi. Qon ketishiga olib keladi va albatta kasallikni asorati va kasallikni keyinchalik kasalni o'limigacha sabab bo'lishi mumkin. Bu to'g'risida to'xtalamiz. Demak, patogenezida yana bir eslaymiz. Demak, patogenezida bu blok yotadi. Blok 4 xil bo'ladi. Endi patogenezini gaplashganimizda, demak, boya aytganimizdek, taloq kattalashishi, qizil o'ngach va mida venalari varikoz kengayishi, assit rivojlanishi va gemoroy rivojlanishi tipik klinik ko'rinishi dedik portal gipertenziya. Endi taloq kattalashishi taloqdagi qonni qaytib ketishi, ya'ni venoz qonni oqishini buzilishi hisobiga taloq kattalashishni boshlaydi. O'sha yerda demak biriktiruvchi to'qma rivojlanishni boshlaydi, taloq kattalashish hisobiga. Demak, bundan tashqari taloqni ish faoliyati ham buzilishni boshlaydi. Ya'ni gipersplenizm rivojlanadi. Bunda demak trombotsitopeniya, anemiya va leykopeniya rivojlanishi kuzatiladi. Keyinchalik kasallikni keyingi bosqichlarida bu rivojlanishni boshlaydi. Ya'ni taloq kattalashishdan tashqari, demak, ish faoliyati ham buzilishni boshlaydi. Gemoroy, to'g'risida gaplashadigan bo'lsak, demak, patogenezida demak, o'sha qon portal venadagi bosim oshishi hisobiga, demak, o'sha to'g'ri ichak venalari, gemoroidal venalarda bosim oshadi. Chunki normada, demak, portokaval anastomozlar bor sohada va gemoroy belgilari kelib chiqadi. Demak, najasda qon bo'lishi, og'riqli, demak, hojatga borish bemorni, demak, shu belgilar
shikoyat qiladi. Ana endi bizga eng yomon, eng demak muhim klinik belgilardan biri bu qizilo'ngach va mida venalaridan varikozdan qon ketish. Demak, qizilo'ngach venalarini kengayishi boya aytganimizdek gastroezofageal sohada kuzatiladi. Bu gastroezofageal anastomozlar parni va poluneparni venalardagi qon bosimini oshishi natijasida demak mana shu yerdagi venalar kommunikant venalar ko'pincha patogenezda yotadi. Kommunikant venalarni o'tkazuvchanligi susayishi natijasida venalar asta-sekin iktaziya kengayishni boshlaydi va kengayishi natijasida demak o'sha butunligi buzilib, demak tashqi tarafdan endoskopiya qilinganda demak mana shunday kengaygan holatda bo'ladi. Endi qonashga sabab nima bo'ladi? Qonashga sabab ko'pincha jismoniy yuklama bo'ladi. Bemor bir ovqatni ko'p yeganda, masalan, qon ko'p kelganda oshqozon qizilo'ngach traktiga yoki bo'lmasa yaxshi chaynalmagan ovqat yeganda, yoki bo'lmasa fizik yuklama qilganda, yo'talganda, og'ir ko'targanda demak qonash epizodlari boshlanadi. Nima uchunki bosim oshishi natijasida demak o'sha tomirlarni shilliq osti sohasida tomirlarni yorilishi, mexanik yorilishi natijasida demak qon ketish birdaniga boshlanib ketadi. Astitni rivojlanishi ham demak o'ziga xos holat. Astit demak erta davrlarda medikamentoz davoga juda ham ta'sirchan bo'ladi. Demak, medikamentoz davo qilinganda asid yo'qolishi kuzatilinadi erta davrlarda. Demak, portal gipertenziyani, lekin asid rivojlanishini asosiy sabablari bu jigardan albatta qon oqishini bloki, ya'ni qon ketishini bloki natijasida demak erta davrlarda limfa yo'llari kengayishi, limfa o'tkazuvchanlik oshishi hisobiga demak jigardagi o'sha venoz dimlanish oz bo'lsa-da demak o'sha limfa yo'llari orqali kompensatsiya qilib turiladi. Lekin keyinchalik limfa yo'llari bu katta hajmdagi suyuqlikni olib o'tishni ulgurmaydi. Ularni demak o'tkazuvchanlik qobiliyati buziladi va natijada demak qorin bo'shlig'ida suyuqlik to'planishi, transudatsiya bo'lishi va suyuqlik to'planishni boshlaydi. Bundan tashqari gipoalbuminemiya ta'sir qiladi asidni rivojlanishiga. Bu ko'pincha mana qon ketganda, bemorlarda qon ketganda birdaniga asidni rivojlanishi isbot bo'ladi, ya'ni qon ketish bilan birga albumin ham qon tarkibida chiqib ketishi natijasida gipoalbuminemiya rivojlanib, demak qon ketgan bemorda asidni rivojlanishi va o'sha bemorga adekvat terapiya, ya'ni albumin quyib, qon shakli elementlarini quygandan keyin demak asidni tezda yo'qolishi kuzatilishi buni isbotlaydi, ya'ni gipoalbuminemiya sababli. Bundan tashqari giperaldosteronizm aldosteronni demak bemorda ko'p ajralishi, ya'ni o'sha yurak usti bezi tomonidan ko'p ajralishi. Aldosteron bilamiz, demak tuz va natriy va suv almashinuvida ishtirok etadi. Buni haddan tashqari ko'p ajralishi demak o'sha tuz va suyuqlik qismini ushlanib qolishiga olib keladi. Bundan tashqari aldosteron biz bilamiz jigarda parchalanadi va jigar faoliyati tabiiyki sirrozda buzilishi hisobiga aldosteronni qondagi miqdori ko'payishi oqibatida kelib chiqadi va elektrolit buzilishlar albatta qon aylanishini buzilishi, hazm qilish sistemasini buzilishi elektrolit buzilishlariga olib keladi va asid rivojlanadi. Endi tashxislash, diagnostika qilish. Albatta klinik tekshiruvlardan boshlaymiz. Klinik tekshiruvlar bu demak shikoyatlari. Bemorda umumiy holsizlik, tez charchash, bosh og'rig'i, uyqudanlik, jigar va taloq sohasida og'riq bo'ladi.
Demek bu ciğerini ve talakını kattalaşışı hesabıda bulan. Ovqat hazm kılışının buzuluşu, meteorizm, kekiriş, istaha buzuluşu gibi şikayetler beradi. Albatta mana keyingi sariqni qilib qo'yganmiz. Demak, bu spesifik shikoyatlar qorin kattalashishi asset hisobi. Ya'ni bemor o'zi ozishni boshlaydi, ya'ni bez kamayishni boshlaydi, lekin qorin kattalashishni boshlaydi. Bu asset hisobi. Qon ketish axlatda qora rangda qon ketish yoki o'sha qusuq massalarda alvon rangli yoki qon laxtalari bilan qusish kabi shikoyatlar rivojlanadi. Bundan tashqari gemoroy avj oladi bemorda. Gemoroydan qon ketish kuzatilishni boshlaydi. Demak, bu shikoyatlar tashqi ko'rinishida bemorda demak ozish boy aytganimizdek ko'rinadi. Teri quruq yer rangda bo'lishni boshlaydi. Demak, tomir yulduzchalari paydo bo'ladi. Tomir o'rgimchaklari deymiz yoki tomir yulduzchalari paydo bo'ladi va asetik qorinni demak mana shu holatda biz ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari tashqi ko'ringanda demak gaplashganimizda bemorda gepatopartal ensefalopatiya belgilarini albatta aniqlashimiz kerak. Demak bu o'sha qon aylanish jigardagi qon aylanish buzilishi hisobiga jigar faoliyati buzilishi hisobiga bemorda shu esidagi buzilishlar paydo bo'ladi. Ensefalopatiya paydo bo'ladi. Mana buni ham demak biz gaplashganda ko'rganimizda klinik tekshiruvlarda aniqlashimiz kerak. Demak mana tashqi ko'rinishi yer rangida qanaqa bo'ladi. Va mana bu demak mayda yulduzchalar va o'sha o'rgimchaklar bu og'ir jigar faoliyatini og'ir yetishmovchiligidan dalolat beradi. Buni kaput meduza deymiz. Demak, o'sha kindik qori oldi sohasidagi tomirlarni kengayib ketishi hisobiga mana asetik qorinni ko'rinishi qanday bo'lishi ko'ringan. Endi gepatopartal ensefalopatiya dedik, uni aniqlashda bizga yana klassifikatsiya yordam beradi. 4 darajada bo'ladi. Tana o'zgarishlar bo'ladi. Pul titrashi, flipping sindrom bo'ladi. Bu kasni titrashi bo'ladi. Tashqi ko'rinishda bemor joyida narsani biladi. Orientatsiyasi yo'qoladi. Ikkinchi darajada joy va vaqtda adashadi. Adashadi. Lekin kontaktga kiradi. Yaqinlashadi. Savollarga javob beradi. Uchinchi darajada ensefalopatiyani kontaktga kirmaydi deyman, lekin og'riqqa reaksiya bildiradi. Va to'rtinchi darajada og'riqqa reaksiya bildirmaydi va o'sha og'riqlar bilan reaksiya qiladi. Endi ensefalopatiyani aniqlash bilan birga jigarni ish faoliyatini ham aniqlash zarur. Bunda ko'plab klassifikatsiyalar bor, albatta, lekin keng qo'llaniladigan klassifikatsiyasi jigarni faoliyatini aniqlash. Jigarni faoliyatini aniqlash davolash taktikasini aniqlashda davolash prinsiplarida rol o'ynaydi. Bu klassifikatsiya bo'linadi jigar faoliyatini. Bunda ballardan aytiladi. Endi ballarni yig'indisi 5 ta ko'rsatkich belgi orqali yig'iladi. Demak, bilirubinni miqdori, albumin miqdori va protrombin indeksi ko'rsatkichlariga qarab, demak,
tablitsada bal patlayı demek yığıladı ve ciğerini şifalıyordu. Kumpası şifalıyordu. Şimdi kaçtı kuru kıldık. Demek benim oradan suhbatlaştık. Şimdi palpatsı bir kuş yavuşturdu. Ciğer bu trombositopeniyanın rivojlanishi, ya'ni o'sha qonni ushoqlik qobiliyatini buzilishi hisobiga tish qonashi, burun qonashi yoki bo'lmasa tanada o'sha fizik yuklama yoki bir qattiqroq qo'lni ushlasa ham, demak ko'karib qolishi bu o'sha displeksiya va hiperstrenizm simptomlaridan dalolat beradi. Endi assit to'g'risida gaplashsak, assit peritonit nima degani? Demak, assit hisobiga assitni davolashni bir ulardan biri bu punksiya qilish, laparot sintez qilib, demak assetik suyuqlikni olish. Demak, qon bo'shligiga infeksiya oqibatida peritonit rivojlanadi. Og'ir asorat va bu ko'pincha bemorning o'limiga sabab bo'ladi. Plevrit, reaktiv plevrit bu ko'pincha chap taraflama rivojlanadi. Bunga asosiy sabab taloq infarkti, ya'ni taloqni kattalashishi hisobiga taloqning o'lishi va o'sha diafragma ostida joylashgan taloq reaktiv holatda chap taraflama plevritga olib kelishi kuzatiladi. Diagnostikada laborator tekshiruvlarga demak asoslanamiz. Demak klinik tekshiruvlardan keyin bu spesifik tekshiruvlar bu o'sha aminotransferazalarning oshib ketishi 3-4 barobar oshib ketadi jigar faoliyatining buzilishi hisobiga. Bu bilan birga hipergamma globulinemiya rivojlanadi. Eritrositlar cho'kish tezligi oshadi, trombositopeniya bo'ladi, gematokrit oshadi erta davrlarda va shu hisobiga gemoglobin ham yuqori bo'lishi kuzatilishi mumkin. Bu erta davrlarda suvsizlanish, demak gemokonsentratsiya hisobiga, lekin keyinchalik o'sha taloq faoliyatini buzilishi hisobiga yoki bo'lmasa o'sha qon ketishlar qo'shilish, asoratlari qo'shilish hisobiga albatta anemiyani biz ko'rishimiz mumkin laborator tekshiruvlarda. Keyingi tekshiruvlarimiz bu instrumental tekshiruvlarimiz. Instrumental tekshiruvda eng asosiy ikki xil demak tekshiruvimiz bor. Albatta bu ikki xil tekshiruvni o'ziga yarasha ko'rsatkichlari muhim. Birinchisi bu ezofaga gastroskopiya, ya'ni o'sha gastroskop orqali, ezofagoskop orqali qizil o'ngach va oshqozonni ko'rish amalga oshirilinadi va bu holat demak skrining holatda ham qo'llanilyapti ba'zi mamlakatlarda, ya'ni o'sha qizil o'ngach venalari yoki bo'lmasa oshqozon venalarini varikoz kengayishini 100%lik aniqlik bilan ko'rib ko'rsatib beradigan tekshiruv usuli. Bunda demak o'sha venalarni kattaligiga qarab, demak razmeriga qarab 3 daraja venalar aniqlanadi. Bu Scherzinger klassifikatsiyasi bo'yicha, demak 3 mm bo'lsa birinchi darajadagi kengayish, 3-5 mm bo'lsa, demak ikkinchi darajali va 5 mm dan kattaroq bo'lsa
üçüncü dereceli kengeyişler. Bunun önemli tarafı yine kaytaramız ki demek bu davolaş taktikasıdır. Yani birinci ikinci derecede endi osha mini invaziv usullar bilan davolaş qonulansa kattaroq darajadagi kengeyişlerde operativ davolar tavsiye qilinadi. Endi mana endoskopiyada ko'rinishi qanday ko'rinishi bizga demak venalar shilliq qavatidan chiqib turishi, mana venalarning chiqib turishini ko'ryapsiz va keyingi usul bu ultratovush tekshiruv usuli. Ultratovush tekshiruv usuli ham o'ziga yarasha demak muhim tekshiruvlardan bittasi boya aytilgan demak o'sha endoskopiya va ultratovush tekshiruv. Demak ultratovush tekshiruvda biz uni katta kichikligi, uni zichligi aniqlashdan tashqari o'sha tayoq kattaligini aniqlashimiz mumkin. Bundan tashqari demak jigardagi o'sha darvoza venasidagi qon oqimini tezligini, qon hajmini kengaygan, torayigan tromb bor yoki yo'qligini aniqlashimiz mumkin. Tromb qon kelyaptida demak demak ko'rinmayapti, ya'ni tromb bo'lgan yoki bo'lmasa jigar venasi, jigar xususiy venasida tromb borligini yoki kiyari kasalligida aniqlashimiz mumkin. Demak ultratovush tekshiruvini ahamiyati bor. Bundan tashqari demak endovaskulyar tekshiruvlar keyingi usul bu endovaskulyar tekshiruvlar bunda demak uch holat bilan bittadi endovaskulyar tekshiruvimiz. Bu birinchisi bu portal venaga teri orqali kirib demak kontrast modda yuborib demak ko'rish. Portal venaga kirganda faqatgina ko'ribgina qolmay demak davolash taktikasini ham qo'llash, ya'ni o'sha anastomozlarni, kortikal anastomozlarni embolizatsiya holat kuzatilishi mumkin. Keyingisi bu kaval vena orqali mana bu holatda kaval vena orqali kirib demak jigar xususiy venasida kavografiya yoki bo'lmasa o'sha venografiyalar qilib demak kiyari kasalligi, badi kiyari sindromini aniqlash yoki bo'lmasa o'sha tips deymiz hozir gaplashamiz to'g'risida, ya'ni davolash qo'llaniladigan holatlar ham bor. Keyingisi bu arteriyalarni angiografiya qilish, ya'ni o'sha qorin aortasiga kirib demak chlevni stol orqali angiografiya qilib demak jigar qon aylanishini, taloq qon aylanishini aniqlash va o'sha davolashda gaplashamiz demak taloq arteriyasini embolizatsiya qilish usullari demak endovaskulyar usullarga kiradi. Demak mana tseliakografiya turunkus tseliakusni kontrast modda bilan arteriyada tekshirish, bunda mana jigar arteriyasi kichraygani, qon hajmi kamaygani, ya'ni jigar tromboz hisobiga qon aylanishi kamayishini ko'rish mumkin. Bundan farqli yo'llari demak taloq kattalashib taloqga ketadigan qon hajmi oshib ketganligini demak bu mana tipik grafik holatda ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari demak portografiyalar, portografiya vena punktini demak mezenterika superior orqali kontrastlash yoki bo'lmasa splena portografiyalar bajarish, mana teri orqali jigar orqali portografiyalar bajarish, albatta bu tekshiruvlar hozir kamdan kam holatda qilinadi lekin qilingan. Demak biz ko'rsatishga qaror qildik. Endi mana pastki kavak venasini angiografik tekshiruvlari bu hozirgi kunda ham qilinadigan tekshiruvlar, bunda o'sha badi kiyari sindromi, ya'ni pastki kavak venasini jigar venalari quyiladigan sohada obliteratsiyaga uchraganini ko'rishimiz mumkin. Mana pastki kavak venasini to'liq okklyuziyasini
ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari jigar venasini okluziyasi, mana jigar xususiy venasini pastki kavak venaga quyiladigan sohada okluziyasi, yoki bo'lmasa o'sha stenozi, stenoz holatda ko'rishimiz mumkin bu Chiari kasalligida. Bundan tashqari demak pastki kavakrafiyalar, jigar venasini angiografik tekshiruvlari portakaval anastomozlar qo'yishda ham ishlatildi. Portakaval anastomoz qo'yishda oldin ko'rilmadi, ya'ni portal venani o'tkazuvchanligi yaxshimi yoki yo'qligini aniqlash maqsadida. Keyingi tekshirish usullari bu kompyuter tomografik angiografiyalar, MRT angiografiyalar. Albatta, mana bu invaziv angiografik tekshiruvlar qilinishi kamayib boryapti. Demak, bu kompyuter tomografik angiografik tekshiruvlar o'z zimmasiga ularni, demak, ish faoliyatini olyapti. Ya'ni noinvaziv usullar bilan venoz portal kaval sistemadagi holatni bilish, demak, noinvaziv usullar orqali ham amalga oshiriladi. Albatta, bu usul qulay hisoblanadi. Bunda, demak, mana kompyuter tomografiyada assitni ko'rishimiz mumkin. Mana qora old devori bilan mana qorinni demak a'zolari mana orasida demak suyuqlik borligini ko'rishimiz mumkin. Jigar kattalashishini ko'rishimiz mumkin. Masalan, tanani yarmini demak jigar egallab olgan. Demak, boya aytdik, sirrozda yoki biliard sirrozda bu holat splena renal shuntlarni kattalanib ketishi, mana taloq kattalashishini, mana splena renal shuntlar borligini aniqlash mumkin. Bundan tashqari qolin old devorida demak kollateralar rivojlanganligini ham demak kompyuter tomografik tekshiruvlarda ko'ramiz. Demak, tashxisni qo'ydik. Albatta, davolash muhim bu kasallarni davolashda. Albatta, jigar sirrozini yoki bo'lmasa jigarni o'sha gepatitlar hisobiga kelib chiqadigan o'zgarishlarni albatta o'sha virusologlar bilan, gepatologlar bilan davolaniladi. Biz xirurglar asosiy, demak, davolashda qo'llaniladiganimiz, demak, xirurgik davo hisoblanadi. Demak, jigar sirrozida albatta radikal bitta davo usuli bu jigar transplantatsiyasi. Albatta, bu katta bir soha, transplantatsiyani o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor, transplantant organ topish, bu jarayonning qimmatligi va hokazo. Lekin albatta, O'zbekistonda jigar transplantatsiyasi bajarilgan, bajarilyapti va kelajakda ma'lum bo'layman. Demak, ko'plab bu operatsiyalar bajariladi va bemorlar radikal davo topadi. Endi asosan, demak, xirurglar, jarrohlar jigar sirrozida, portal gipertenziyada nima bilan yuzma-yuz keladi? Boya aytganimizdek, qo'rqadigan narsamiz bu qon ketish asorati, portal gipertenziyani qon ketish, varikoz kengaygan venalardan qizilo'ngach yoki bo'lmasa oshqozondan qon ketishdan qo'rqamiz va ko'pincha bu bemorlar mana shu qon ketishdan ensefalopatiya, undan keyingi rivojlanib bemorlar vafot etadi. Demak, qon ketish profilaktikasi prinsiplari uch xil. Bu portal sistemasini dekompressiyasi, bu portakaval sistemalardan ajratish va portal bosimni medikamentoz kamaytirish kiradi. Demak, portal bosimni medikamentoz kamaytirish bu o'sha beta blokatorlarni qo'llash, yurak yetishmovchiligini davolash, beta blokatorlarni qo'llashdan maqsad bradikardiya chaqiriladi va o'sha yurak hajmini, o'sha minutlik hajmini kamayish hisobiga 20-25% portal sistemada qon bosim kamayadi.
Endi portal gipertenziyani davolash usullari albatta mana konservativlik, terapevtik, bu to'g'risida ko'p to'xtalmaymiz, lekin yana qisqacha aytadigan bo'lsak, demak, bu beta blokatorlarni qo'llash, bu asid rivojlansa o'sha diuretiklar, albumin qo'yish, qon ketganda demak qonni o'rnini bosuvchi elementlarni qo'yish, demak simptomatik davolarga kiradi. Bu xirurgik usullar, bu endoskopik usullar, bu endovaskular usullar, davo usullar va aralash usullar. Albatta, ko'pincha aralash usullar qo'llanadi. Bittasi alohida konservativ xirurgik endoskopik usullar dan ko'ra aralash usullarni qo'llash ko'proq natija albatta beradi. Endi bu sohani gaplashganda shuni aytmasdan o'tib ketib bo'lmaydi. Demak, o'sha portal gipertenziya va o'sha digar sirrozi va uni asoratlari bilan, xirurgik asoratlari bilan ishlaydigan, shug'ullanadigan klinika bu o'sha bizning ustozimiz Shavkat Ibrohimovich Karimovni klinikasida katta ishlar qilingan. Alohida aytish kerak, demak, o'sha jigar sirrozi portal gipertenziyani og'ir bosqichlaridagi davolash usullari endoskopik, endovaskular usullar, demak, bu bizning klinikada, bizning maktabda yaxshi rivojlangan. Bundan tashqari akademik Vohidov, Vosit Vohidovich klinikalari va ularning maktablarida ham, demak, bu soha bilan keng shug'ullanishadi hozirgi holatda ham. Demak, ularda portakaval anastomozlar qo'yish, bundan tashqari shu dargohda mana Vohidov nomli xirurgiya ilmiy markazida O'zbekistonda birinchi bo'lib jigar transplantatsiyasi bajarilish amaliyotlari eslashimiz kerak va buni albatta biz aytib ketishimiz kerak. O'sha ikkita olim, ikkita akademik O'zbekistondagi o'sha portal gipertenziya, jigar sirrozi va uning asoratlari bilan bog'liq bo'lgan xirurgik davo usullarini rivojlanishida katta hissa qo'shgan insonlar. Endi portal gipertenziyada aytdik, biz qon ketishdan qo'rqamiz, chunki qon ketishdan asosan bemorlar nobud bo'ladi va demak, masalan, portal gipertenziyada birinchi marta qon ketishda demak 22%gacha o'lim kuzatilsa, demak ikkinchi va takroriy qon ketishlar taxminan 90% holatlarda bu o'limgacha olib kelishi mumkin. Endi taktikamiz qanday? Demak, mana shu slaydga ahamiyat berishinglarni iltimos qilardim. Nima qilamiz? Mana jigar sirrozi, portal gipertenziya bilan bemor keldi, qon ketyapti, nima qilamiz? Demak, albatta endoskopiya bajarilish kerak. Endoskopiyada biz boya aytdik, demak qizil o'ngach venalari yoki oshqozon venalaridagi venalarni kengayganlik darajasini aniqlaymiz. Albatta zond apparatni qo'yamiz. Blackmore zondi, hozir uni ko'rsataman qanday bo'lishini, va infuzion terapiyani boshlaymiz. Jigar faoliyatini baholaymiz. Jigar faoliyati yana qaytaraman, child Q bo'yicha baholanadi, albumin, bilirubin, protrombin indeksi, asid bor yo'qligi va ensefalopatiya holati 5ta belgisi orqali aniqlaymizda. Demak, A va B holatlarida ball bo'yicha edi. Demak, 5, 7 ball, 8, 10 ballgacha edi. Bu A va B holatda. Bunda endoskopik davo qilamiz va endoskopik davodan keyin xirurgik davo ham qilsak bo'ladi. Ya'ni endoskopik qonni to'xtatib, demak portakaval anastomozlar yoki bo'lmasa o'sha oshqozondagi yoki bo'lmasa qizil o'ngach venalarni tikish amaliyotlarini bajarsak bo'ladi. Endi C holatida, ya'ni og'ir ensefalopatiya holatida jigar faoliyatini dekompensatsiya bosqichida katta operatsiyalarni xirurgik davomida qila olmaymiz. Nima uchun?
Çünkü kirurgik davodan bemorni chiqib kelishi juda ham minimal bo'ladi. Shuning uchun bunda konservativ va mini-invaziv usullar bilan endoskopik, endovaskular usullar bilan demak yon obturatorni 3 kungacha biz qo'yishimiz mumkin. Demak, zond obturator Blackmer zondi ikki xil qismdan iborat, oshqozon qismi va uzunroq demak qizil o'ngach qismi bo'ladi. Mana bunday holatda bo'ladi. Bu oshqozon qismidagi o'sha shar puflanadi va demak qizil o'ngach qismidagi shar puflanadi. Demak, mana bo'shatilgan holatda burun orqali qo'yiladi zond. Zond qo'yilgandan keyin demak oshqozon ichi yuviladi va oshqozon demak pufagi shirilgandan keyin zond tortib demak qizil o'ngach pufagi shiriladi va mana bu yerda kengaygan venalar mana bu yerda qon oqib turgan venalar tashqi tarafdan eziladida demak o'sha qon oqishi to'xtatiladi. Bu albatta vaqtincha davoga kiradi. Endi endoskopik tekshirish to'g'risida gaplashuvdik. Endoskopik tekshirishdan tashqari endoskopik davo qilinadi. To'g'ridan to'g'ri bu demak koagulyatsiya qilish yoki bo'lmasa sklerozlovchi terapiya, skleroterapiya. Skleroterapiyaning ham turlari bor demak. Intravazal, paravazal usullar demak orqali o'sha qizil o'ngach venalarni sklerozlarga uchratish. Bundan tashqari demak ligirovanie, ya'ni qizil o'ngach venalarga o'sha boylamlar qo'yish endoskopik usulda bajariladi. Mana ligirovanie hozir sizlarga demak video ko'rsataman. Demak, bu mana ko'ryapsizlar. Demak, qizil o'ngach venasi qon ketish bo'lyapti. Mana qon oqishini ko'ryapsizlar. Demak, uni mana ligirovanie bajarildi. Qizil o'ngach va oshqozon venalaridan qon ketish bu holatda bemorda mana ligirovanie bajarildi, qon to'xtadi mana bu yerda. Demak, o'sha ligator turibdi. Va mana demak, ma'lum muddatdan keyin qon oqish to'liq to'xtagan. Mana bu demak boylamlar asta-sekin keyinchalik o'zi tushib ketadi. Tushib ketadi. Demak, bu o'sha ligirovaniedagi bemorni demak holatdan kritik holatdan endi operatsiyalar albatta patsuo operatsiyasi keng qo'llaniladi. Hozirgi kunda bu o'sha gastrotomiya qilinib, proksimal qismida gastrotomiya qilinib, oshqozon venalari tikilib, ikki tarafdan u venalardan tortib turib, qizil o'ngachni, demak, o'sha kardiologiyadagi venalar ham tikiladi. Bundan tashqari Walker operatsiyasi ham bor. Bu demak qizil o'ngach transseksiyasi bajariladi. Venalar ajratilib, mana Sigiura operatsiyasi 73 yil taklif qilingan. Sigiura Futagawa operatsiyasi, ya'ni ikkita o'sha taloqni tashlash qizil o'ngach transseksiyasi qizil o'ngach boylab chiqish, bundan tashqari oshqozon katta egriligi va kichik egriligimayda arteriyalar boylanishi va o'sha vagotomiya bilan bundan tashqari laparoskopiya qilib besh xil olti xil amaliyot birdaniga bajarilib mana devaskulizatsiya qilinib bajariladigan amaliyot. Albatta bu amaliyot qayta qonayotgan bemorda buni bajarish judayam qiyin hisoblanadi.
bu amaliyot borligini bilishini kerak. Kamdan kam qo'llaniladi, lekin qo'llaniladi. Bundan tashqari ezofaga gastro ektomiya operatsiyalari bo'lgan. Partakoval shuntlash bajariladi. Yurak venasi ketish yoki bo'lmasa demak fatal partakoval astomatiz vena portani demak pastki koval venasi ketish amaliyotlari turlari juda ham ko'p partakoval astomatizlarni demak har xil turda o'ziga yarasha demak ko'rsatma va qarshi ko'rsatmasi bor. Demak partakoval astomatizlardan tashqari boya aytdik endovaskulyar usullarni qo'llash, endovaskulyar usullarda demak bu trunkus celiacusga kirib taloq arteriyasini embolizatsiya qilish, ya'ni taloqqa keladigan qon hajmini kamaytirish hisobiga taloqdan ketadigan qon hajmi kamayadi va portal gipertenziya oz bo'lsa ham demak gipertenziya kamayadi. Bundan tashqari demak teri orqali jigar orqali mana bu portakoval anastomozlarini embolizatsiyasi amaliyoti bajarilishi transregular porta system shunt bu mana hozirgi kunda o'sha jigar transplantatsiyasiga boradigan bemorlarning tayyorgarlik davrida o'sha transplantat organni kutish muddatini cho'zish maqsadida bajariladigan operatsiya bo'lib qoldi. Ya'ni o'sha portakoval anastomoz endovaskulyar yo'l bilan, ya'ni o'sha vena porta orqali kirib jigar xususiy venasidan portal venaga anastomoz hosil qo'yilib, demak shunt qo'yiladi. Portakoval mana bunday holatda shunt qo'yiladi-da va demak qon bosimi portal sistemada kamayadi. Bu ishlatiladi demak jigar ichi blokida, jigar ichi blokida ishlatiladi. Bu videoni biz oldik internetdan, shuni ko'rsatishga qaror qildim. Demak, mana portakoval shunt.
Qanday bo'lishi, demak, operatsiyasi ko'rsatildi. Endi assitda xirurgik amaliyotlar, albatta laparosintezdan tashqari, demak, o'sha peritoneal venoz shunt qo'yish amaliyoti bajariladi hozirgi kunda, demak, o'sha yugular venaga shunt qo'yiladi, lekin afsuski bu uzoq muddat ishlamaydi bu shuntlar, o'sha o'rtacha ishlash muddati 6-10 oy ichida yopilib qoladi, olib tashlashga yoki qayta shuntlashga to'g'ri kelishi mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat.